Yıldızlar yağdırısı devam ederken Badiy meydanımızda Ustoz sanatkorumuz Abdurauf aka Alimov'nu devamlı karşılıklarınız aslında taklif edemez. Merhaba Ustoz. Yıldız Mahnat kildi bugün sanatkor gazanxonlar. Diliniz abad bulsun. Tinglang aziz mehmonlar. Merhaba. Rahmat reis. Ben ozgina gapirmoqchiman. Ozgina nutq Dadajon haqida bu oila haqida ozgina gapirmasa bo'lmaydi chunki judayam Qurdozga mashhur shoir Mahmud Jo'shqinning xonadoni. Dadajon shogirdimiz. Mana hozir Dadajon shu to'yga xabar qilgan borganda aytdiki, shu mana o'g'illarimga fotoga bering, Qodir akam siz duo qiling-ku, mana o'g'illarim ham ajoyib san'atkorlar bo'lsin. Haqiqatan ham ustozdan duo olish kerak. Men mashu Elmurodjon Dilmurodga san'at olamida juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishishiga tarafdorman. Kelajagi bundan ham zo'r bo'lsin. Kelinni poyqadami zo'r kelgan bo'lsin-u, bu kelajakda mahorati bundan ham oshib, san'atda juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishishiga tarafdorman. Omin, hammamiz barobarligiga duo qilamiz. Allohu akbar. Bu mana shu duo. Bizga ham ustozlarimiz vaqtida to'y qilganimizda kelib va xonadonimizda duo berganlar. Abduqodir ham duo olgan, men ham duo olganman. Ustozlardan, bitta ustozlardan emas, hali qancha ustozlardan. Endi shu eski ota-bobomizdan qolgan bu udub ustoz otangdan o'lib ustozdan duo olish kerak. Biz duo qildik. Bu duoga hamma qo'shilishdi. Faqat bundan keyingi ijodda qiladigan ishlar bundan ham zo'r bo'lishi kerak. Dadangiz sizni aka uka ikkovlaringni rohatlaringni ko'rib yurish kerak. Dadajon ham kichkina san'atkor, ma eski san'atkor. Salomat bo'linglar.